2025-yil 21-iyunda Karmen noklarimiz Tagayevada 4:1 sxemada qilingan. Mana uchun hozir уже klientlar kelyapti, 30 ming so'mdan berilmayapti. Eng qizig'i, sizlarga aytadigan bo'lsam, 5 kilodan yuki bor degan sababim, 10 tonna 12ta bo'lsa, 300 million, 300 milliondan oshiq bo'ladi gektariga. Gektariga 2,5 ming dona ko'chat ketadi. Mana sxemalardan ko'rsatib o'taman. 5 kilodan 7 kilogacha yuki bor. 3-yoshda, mana daraxt 3-yoshda olgani. Mana, yaqin olib kelib ko'rsatavering. Uzilayotganda ham qo'yib o'tamiz. Nokka qiziqadiganlar bo'lsa, mana holatlari. Karmen desa, ko'pchilik biladi bu nokni. Ko'chatlarimiz chegaralangan. Bemalol ko'rib, ko'rishlaring mumkin. Uzilayotganda ham chaqirsalaring. Mana holatlari. Bitta shoxchasida mana. Xudo xohlasa ko'rsatamiz. Ko'raman aka, ko'raman. Qiziqadiganlar bo'lsa, kelaverasizlar. Nokka qiziqadiganlar. Bismillahirrohmanirrohim. Endi sizlarga yeb ham ko'rsatamiz. Mazasi ham o'ta shirin, bilisi ham zo'r. Mana hozir 3-yoshda 5 kilodan 7 kilogacha, lekin o'ta a'lo sort. Mana. Nok ko'chatdan bog' qilaman deganlarga jo'natib qo'yamiz. Mana men bitta dona shoxida. Mana. Nok ko'chatdan bog' qiladiganlar aloqaga chiqa olasiz. Nomerlarimiz 91 127 47 27. Sog' bo'linglar, bittadan layk urib qo'yamiz.